aziz o'g'il qizlarim, el-yurt dardiga avvalo kim yaraydi? Albatta sizlar yaraysiz. Yangi O'zbekistonning 3-chi renessansini kim barpo etadi? Albatta sizlar. Xalqimiz, vatanimiz sizlarga ishonadi. Sizlar O'zbekiston tarixiga oltin harflar bilan yoziladigan buyuk ishlarni amalga oshirishga qodirsizlar. Sen umrlar bahorisan, sen umrlar yozisan. Talabalik inson umrining oltin davriga qiyoslanganligi bejiz emasdir. Chunki inson o'zining mazmunli hayoti davomida bir bora o'quvchilik va bir bora talabalik baxtiga muyassar bo'ladi. Zero talabalik inson umrining takrorlanmas va unutilmas bahoridir. 17 noyabr xalqaro talabalar kuni munosabati bilan tabriklash hamda taqdirlash uchun so'z Farg'ona davlat universiteti rektori Bahodirjon Shermuhammadovga. Bugungi kun universitetimiz hayotida judayam faol o'zini o'qishi, jamoat ishlaridagi ijtimoiy faolligi bilan, ilmi, bilimi bilan o'zini ko'rsatgan talabalarimiz yig'ilib turibsizlar. Nimaiki maqsad qo'ygan bo'lsalaring, ollaring. Hammasiga erishinglar.
yetdi. E'tibor biz uchun rahmat. Mana bugun universitetimizda yilning eng faol talabasi tadbiri va taqdirlash bo'lib o'tdi. Men bu tadbirda qatnashib, yilning eng faol sport talabasi bo'lib 3-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Men Mandonova Farxonda Ravshan qizi, Farg'ona Davlat universiteti filologiya fakulteti tojik tili yo'nalishining 3-chi kurs talabasiman. 17 noyabr talabalar kuni munosabati bilan bugun Farg'ona Davlat universitetida taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi va men yilning eng faol targ'ibotchi nominatsiyasida 2-chi o'rin sohibi hamda 3 million so'm stipendiya egasi bo'ldim. Buning uchun barcha ustozlarim va muhtaram Bahodirjon Shermuhammedovga o'z minnatdorchiligim bildiraman. Munosib farzand bo'lish orzusi bor dilimda. Yurtimni ta'riflarman har bir she'r so'zimda. Ammo qalamim ojiz, tilim esa lol qolgay. Lek baxtli yashayapman go'zal O'zbekistonda.